Toshkent shahrida yuz bergan ko'ngilsiz holatdan keyingi tasvirlar. 3-oktyabr kuni poytaxtimiz ma'lum bo'ldi. Ma'lumotlarga qaraganda, ushbu yangi uy 2020-yilning dekabr oyida foydalanishga topshirilgan, ammo haligacha rasman gaz ta'minotiga ulanmagan. Biz ushbu uyning yuqori qavatida joylashgan xonadonlarning birida istiqomat qiluvchi fuqaroni uchratdik. Birdan bang portlagan eshitildi. Bolalarim qo'rqib qoldi, ko'chaga yugurib chiqdi. Uy yo'lagining deyarli barcha xonadonlariga o'z ta'sirini ko'rsatgan ushbu holat oqibatlarini ko'rgan holda tabiiy savol tug'iladi. Ushbu vaziyat hech kimning jabrlanishiga yoki halok bo'lishiga olib kelmadimikin? Yaxshiki bir ko'chada, o'sha podyez yonida yoki podyezni o'zida fuqarolar bo'lmagan, biror bir fuqaroni jabrlanmaganligi yoki biror bir fuqaroni aytaylikki halok bo'lmaganligi bu albatta baxtli tasodif. Binoning umumiy holatiga baho berish va aholi xavfsizligini ta'minlash uchun ushbu yerda istiqomat qiluvchi fuqarolar hozirda xavfsiz hududga ko'chirilgan. Xonadonni o'ziga shikast yetgan xonadon vakillari hozir mehmonxonalarga ma'lum muddatga o'tkazilgan. Kecha kuni kecha o'zida mana bugun hozir barcha tashkilot vakillari hozir mana yig'ilib ushbu nimani kamchiliklarni bartaraf etishlarini amalga oshirmoqda. Bugun erta demak xonadon vakillarini yana biz xonadonlariga demak ko'chirib o'tishiga ruxsat berishimiz mumkin bo'ladi. Hozirda holat yuzasidan huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan surishtiruv ishlari boshlangan. Shuningdek, hodisa oqibatlarini bartaraf qilish uchun ishchi guruhlar jalb qilingan. Azizaxon Ilyosxonova va Yusupbek Solibayev, yoshlar.